Bahosini so'radingizlar, ag'a, bugun pastlikcha so'm bo'ldi. Bugungi число bir ikkisimi bugun? Ha. 2 oktyabr. 2 oktyabrda. 140 000 so'm. Ikki odamlik. Ikki odamligi. Ikki odamlik. 100 000 so'm bir odamligi. 100 000 so'm. Qarasi. Bir odamligi. И tovarim sifatına qarab. Bir de 170 000 so'mlik ham bor. Kelasi sifatına qarab olaverasan, bu sifatlari boshqa. Bularni 170 000 so'mligi, buning ham 140 000 so'mliklari bor. Ha. Shunda eng arzoni necha so'm, eng qimmati? Eng arzoni bizlarda nima deydi? Inan bilaveradi, eng arzoni bu 45 000 so'mlik ikki odam, eng простой i bu. Bo'ldi. Простой tovardagi eng нормальный si 130 000 so'm odam bor, 130 000 so'm variantlari bor. Yanda kelanchi kilo. Bu yandan ham aytamiz. Bu yanda endi qimmatdan ketamiz endi. Bo'ldi. Eng qiroli bu. Ha. James Kelly'den 320 000 so'm qilib beramiz buni. Super satin deyana bu zo'r. Kilosi ham o'zi нормальный buni yana. Ha, kilosini qarab o'zgaradi. Kilolar og'irlardan beramiz. So'ng salfetkalarimiz 75 65 ketaveradi. Yana bular ham ikki наличка si bilan. Покрывал bular. 270 000 so'm. Жатка mizning yaxshi varianti bor. 160 000 so'm. 160 000 so'm. Bular ikki odamlik. Ikki odamlik жатка lar bular. So'ng летний ko'rpalarimiz bor, летний. Ikki odam летний ko'rpasi bor. Ko'rpasi Ha. 360 000 so'm. 260 000 so'm. Ikki наличка простыня летний ko'rpa. Подарочный bilan. Rasmdagi narx точно. А, точно, birebir. Bo'ldi, endi shu rasmni yodingizga qo'yib qo'yinglar. Bo'ldi. Birebir. So'ng 280 000 so'm. Yine bu yaxshi vaziyamiz bor yine. Tovar yaxshi ekan. Dum zo'r vaz bular. 280 000 so'm. Ish qilib kelsangiz yana kelishib beraveramiz baholar. Bo'ldi. Оптом dona ham sizda bir xil цена. Dona bir xil vazlar. Yine pizzamiz uchun keling, pizzamiz uchun. Ha, xo'sh. Живой kapalak dedi buni. Ha. Живой kapalak. 280 etib beramiz живой kapalaklari. Yine bunday oladi yine. Tovar yaxshi. Живой kapalaklari. Bo'ldi, men gelin olyapman, sharpama Kelsinlar, desangizlar, bozor Hazarasp bozoridan ishi profil reklama bo'yicha keldim desangizlar, kelishib законятni чётко Yurakchalar baho bor beradi. yine. Yuşubki yurakchalar. Bular ham 280 000 so'm. Bular kelaversa ish qilib tushirgan odam xafa deb beramiz. Bozor bahoni ko'rib bo'lsin kelsinlar beri aylanib. Оптом dona ham bir xil цена. Qanchadan bular? Bular набор. Bu yoqqa qarating, shundan bu yoqqa kelmay izimdan kel. Shundan gullari цвет lar yana. Ha. 550 000 so'm. Kelsalar yana qaytib beraman. Bo'ldi. Коробка da одеял набор. Покрывало. Покрывало ni o'zi bir одеял mana yana покрывало ni o'zi bir одеял. Yana bu одеял yana. Одеял i ikki наличка. Bu оптом ham dona ham bir xil. Bir dona Anna Karinani pulini вообще ko'p beradi. 1 200 000 so'm Anna Karina olib bitdilar. Ha. Bu yerda necha vaqt ishlatadigan одеял набор 550 000 so'm, yana necha qo'shib oladi uni pulini.